To'g'rida 7 million pulimizni, bolalar, kamiga 10 million qilamiz, ko'piga 15 million, bolalar. Soqqani ko'ringlar, qanaqa qilib biza o'ynaymiz va video davomida, bolalar, ko'rishlaringiz ham mumkin. Qanaqa o'yin davom etadi va qanaqa o'ynaymiz, bolalar. Так, bu yoqda mana ko'rishlaringiz ham mumkin. Bu yoqda kimlar o'ynayapti, популярный liniyalar bor. Bemalol bu yoqdan kupon qilib tashlaymiz, bolalar. Telegram kanal, Instagram, YouTube biosida bor, ko'rasizlar, bemalol o'tib olasizlar. U yoqda ссылка lar bor. O'zini Linebetni ссылка si, o'tasizlar ro'yxatdan va bemalol, bolalar, soqqani soqqa qilishlaringiz ham mumkin, короче. Yo'llari ko'p. Так, boshlaymiz. Men sizlarga bitta mayda summadan katta summani olishni bitta o'rgataman. Bemalol, bolalar, ko'rishlaringiz ham mumkin. Biza, bolalar, o'ynaymiz. Mundial degan o'yinimiz bor, futbol. Xullas, bolalar, boshlaymiz. Mana o'yinda kirdik, mana ko'rishlaringiz ham mumkin. Mayda summadan katta summani olishni sizlarga o'rgataman. Так, asta sekinlik bilan pulimizni olaveramiz. Так, yaxshi. Так, 1 1 2. Qani? Так. Boshlaymiz. Так, dogon qilamiz bitta. Так, 1 1 2. Так, нормальный. Ko'rdingizlar va ikkini tanlaymiz. Gandon bilan berib yubormadi-yu jalab. Bitta qo'shiluv qilamiz 200 ming. Так, 2 va tur. Gandon basharangga qotog'imsan, пидарас нахуй jalab. Oqizyapti pulimizni просто, сука. Gandon bilad, bir нахуй jalab. Ha, ko'tingga sikiysan, haromini bilad, jalab. Так, блядь. Azat yomon bolalar, Azatga kirib ketganman hozir bu yoqda. Так. Bermaysanmi, hachabi? Bitta berib yubor, блядь. Ko'ryapsizlar, bola, 3 koeffitsiyentgacha bemalol chiqyapmiz, bular bu yog'i chiqish вообще qiyinlashyapti, блядь. Сука нахуй, блядь. Хотя бы, блядь. Gandon, блядь. Papalni qilamiz, bolalar, bitta gandonni man sizga kutiga aylaman нахуй. Так, bitta kiramiz qaytib. Bitta papalni qilib chiqamiz hozir, bolalar, bitta. Qaytib papalni boshlaymiz, bolalar, уже papalni bor. Так, gandon o'yin man nervimga tegyapti, сука, блядь, gandon bir xil demochilar bor, demoda o'ynaydi, блядь, похуй-da, manga, блядь, alam qilyapti, pul yo'q-da, ko'ryapsizlarmi? Qaytib kiramiz, блядь. Sky haromi, блядь. Azart, блядь, bolalar, azart. Gandon, блядь. Nima qilamiz? 3. Nima gap? Нормальный, блядь, нормальный, нормальный. Сука, блядь, пидарас, блядь. Bolalar, ko'rdingizlar. Kutiga нахуй tiqdim нахуй jallab. Нормальный. Haromi, блядь. Sikay. 11 million, bolalar, ko'rdingizlar, блядь. Qancha o'yin yutib oldik bu yoqda. Papalini men u yoqda kiruvdim. 5 million 900 cha pulim bilan ko'rdingizlar. Oqizib yubordim, сука, hammasini. Так, qaytib depozit qilib, bolalar, o'ynayapman shu o'yinda, сука. Так, 5 million 900 bo'lsa, и даже plyusda man нормальный ko'ryapsizlar, уже shot, bolalar, 18 million, bolalar, bo'lyapti bu yoqda. Olamiz. 13 million 600 bo'lyapti. Так, 2 million 800 minus qilsak bu yoqdan, ну, где-то 500 dollarcha ishlab qo'ydim, короче, bolalar. Bemalol hisoblashingiz ham mumkin. Так, xuddi shundoq qilib o'ynaymiz. Блядь, Bolalar hech kim qo'ymaydi, блядь, yutqazganini. Man bemalol yutqizdim, ko'rdingizlar, qayta пополнение qilyapman, блядь, o'ynayapmiz va, блядь, нормальный beryapti bu yoqda. Bolalar, man sizlarga o'rgataman, ko'rdingizlar, strategiyam o'xshaydi, bemalol Telegramga o'tib olib, admin bor, vaqtincha admin yo'q, o'zim yangi kanal, ko'rishlaringiz mumkin, 200 ta obunachi bor, bemalol kirib o'rganishlaringiz mumkin, o'ynaymiz birgalikda. Mayli, bolalar, sog' bo'lamiz.